Assalomu alaykum. Sizlar bilan Suhrob Abdullayev. Bugun Xudo xohlasa sizlar bilan JavaScript darslarimizni ikkinchi darsini boshlab olamiz. Bugun o'rganadigan ma'lumotlarimiz haqida to'xtalib o'tsak, bugun biz JavaScriptda birinchi bor kodimizni yozamiz, ya'ni practice qilamiz ko'proq va bundan tashqari code structure, ya'ni kodimizni tuzilishi, JavaScriptda kod tuzilishi qanaqa bo'ladi, shularni o'rganamiz va JavaScriptni biz o'z muhitimizda, ya'ni VS Code bo'ladimi, Sublime Text bo'ladimi, farqi yo'q. O'sha text editorimizga qanday qo'shamiz JavaScriptni? Shuni o'rganamiz. Bundan tashqari useString degan qo'shimchani ham o'rganib ketamiz. Unda tayyor bo'lgan bo'lsangiz, demak biz boshladik. Xo'p, JavaScript asoslarini biz umumiy holda video darslarimiz chiqarib boryapmiz. Bunda biz umumiy rejasini tushuntirib o'taman. Xo'p, hozir biz o'rganadigan ma'lumotlar mana Hello World, Code structure, the module mode, use struct. Shuni o'rganamiz. Demak, mana shu 3 ta rejani bugungi darsimizda ko'rib chiqamiz. Va bundan tashqari mana 18 qismlari bor. Bularni ham bir ko'rib, boshqa video darslarimizda ham ko'rib o'rganib boraveramiz. Hop, birinchi mashqimiz bu Hello World. JavaScriptda Hello World qanday chiqadi? Script tagi haqida sizlarga tushuntirib beraman. O'zi script tagi JavaScriptda programmalar asosan script tagi ichida yoziladi. Mana HTML variantini yoza olamiz va script alert hello world deb yozamiz. Endi buni keling birdan amaliyotda ko'ramiz. Mana menda lesson 2 deb pakka ochdim. Sizlar ham o'zingizga ocha olasizlar va faylimizni merot olamiz index.html. Hop, demak index.html ni biz asosiy teglarni yoza olamiz. Demak, undan shiftni bosib, undan bossangizlar, enter tugmasini bossangiz, bizda VS Code to'liq ma'lumotni chiqarib beradi. Demak, title ga biz JavaScript first code deb yozib qo'yamiz. Ya'ni birinchi kodimiz. Xo'p, endi qarang. Endi script tagida biz qanday ulaymiz? Biz oldin CSS ni o'rganganmiz, sizlar bilan CSS ni ko'rganimizda qanday qilgandik? CSS ni biz ulaganimizda mana bu yerda link tegi orqali ulagandik, link degandikda va mana bu yerga yozgandik. Masalan, qanaqadir aytaylik main.css deb yozib, ular davom etib ketgandik. Endi bunda boshqacha bo'ladi. Bu JavaScriptni o'zgacha farq qiladi. Ya'ni bu JavaScript script tagi orqali buni ham ulanishlari bor, internal, external holatlarda bo'ladi. Keling biz birinchi kodimizni yozaylik. Bu body tagi ichida bo'ladi. Birinchi keling live server orqali ocha olamiz. Live serverda demak buni o'rgatganman. Live serverda demak Chrome brauzerimizni ocha olamiz va qanaqa jarayon bo'layotganini shu o'rinda ko'rib ketamiz. Mana demak ocha oldik. index.html bizda faylimiz ochildi. Endi birinchi kodimizni yozamiz. Script tag orqali shuni ichiga yozamiz. Alert. Mayli, hozir alertni nimaligini tushunmasangiz ham, lekin qanaqa jarayon bo'layotganini tushunmasangiz, keyingi darslarimizda alert haqida ham boshqa umumiy darsimiz ham bor. Shu o'rinda o'rganib ham ketamiz. Mana bo'ldi. Endi saqlaymiz. Endi biz brauzerimizga o'tamiz. Mana. Qarang, Hello World so'rayapti. Alert shu vazifani bajaradi. Mana bu yerdan inspect bo'limiga o'tib, ko'proq endi inspect bo'lim, ya'ni developer toolda ishlaymiz biz. JavaScriptda shunaqa. Oldin bilsangiz, elementlarda ishlardik. Endi biz console da ishlaymiz. Hop, console bo'limiga o'tib, mana bu yerdan yozishni boshlaymiz mana. Xohlasangiz bu tomonga o'tkazasiz ham bo'laveradi. Keling, bu tomonga olib o'taylik bizga qulay bo'lishi uchun. Hop, mana. Yonboshiga olib o'tamiz. Mana shu yerdan masalan aytdik, biz hisob-kitobni ham amalga oshiradi dedik. 2 plus 2 dan 4 masalan. Yoki bo'lmasam biz yozishimiz mumkin. Mana shu o'zida ham yozib ketsak bo'ladi. console.log masalan hello deb qo'yamiz. Qarang, mana bu yerda nuqta belgi qo'ymaganimiz uchun ham shu narsa chiqarib beryapti xatolik. Nuqta belgi qanaqa qo'yilishi, mana bu yerda string qanaqa chiqarish ekranga, bularni ham o'rganib ketamiz darsimiz davomida. Mana hello deb kelib chiqyapti. Demak, mana yana bitta yangilaymiz. Qarang, brauzerimizni yangilaymiz. Mana hello world deb kelib chiqyapti. Chunki biz VS Code'imizda alert bergandik. Bu alert nima vazifani bajaradi? Alert
bizim saytimizda masalan siz saytdan aniq chiqasizmi deb so'raydi-ku sizdan. Masalan chiqayotgan vaqtingiz aynan shu saytdan chiqishni xohlaysizmi desa, siz OK deb bosmaganingizcha bu ketmaydi va mana aylantiraveradi browser. OK bosganingizdan keyin mana o'z holiga keladi. Demak, bu holni tushundik. Demak, mana qanday yozishlarni tushundik. Qanaqa vaziyat bo'lishi alertlarda o'rgandik. Xo'p, davom etamiz. Demak, skriptdagi haqida ma'lumot berdim. Endi skriptdagi asosan hozir zamonaviy tilda aytganimiz zamonaviy ishlatiladi bizda. Oldinlari qanaqa ishlatilgan, shularni ham ko'rib ketamiz. Xo'p. Bizda skriptdagi o'zi oz attributga ega. Uni CSSda ko'p attributga ega emas. Nu, lekin oldingi kodlarimizda, ya'ni eski kodlarda dasturchilar ko'p attribut ishlatishga majbur bo'lishgan. Nu, lekin hozirgi kunda esa bu narsani olib olingan. Mana demak, type attribut qo'shsangiz ham bo'ladi, qo'shmasangiz ham bo'ladi. Mana bunday qilib, ya'ni text JavaScript qilib qo'shsangiz ham bo'ladi. Mana masalan CSSda qo'shgandik-ku, uni hozirgi kunda qo'shmay ishlatsangiz ham bo'laveradi. Uni bizni text editorlarimiz tushunib ketaveradi. Xo'p, keyingi holatda mana script tilini yozsangiz ham bo'ladi. Bundan tashqari bu asosan mana yozishdi mana. Ya'ni mana script type text JavaScript deb yozsak ham bo'ladi. Ya'ni buni orasiga esa yana kodlarimizni davom ettirib ketadi. Buni yozmasak ham bo'laveradi. Keling, mana shuni ham o'rinda sinab ketaylik. Ya'ni aytmoqchimiz, mana bu script degan orasida type text deymizda, bu ya'ni buni tanishligi uchun maqsadda yoziladi. JavaScript mana. JavaScript deb yozsangiz ham bo'ladi yoki bo'lmasa yozmasangiz ham bo'laveradi. U xato bo'lmaydi. Hozirgi kunda bu VS kodlarimiz hammasi tushunadi. Ya'ni browser buni tushunadi. Xatolik bermaydi. Hop, bo'lmasam davom etamiz keyingi rejamiz. Bu demak, skriptni biz 3 xil holatda ulasak bo'ladi. Internal, online va external scriptlar. Demak, birinchi holatda keling, externallarni ham tushuntirib o'tay. External script bu tashqaridan ulanadi, bilasiz. Mana CSS faylimizni ulagandik-ku biz. Xuddi shundoq bu script ham path deb ulanib, qanaqadir fayl orqali ulanadi va boshqa faylga o'sha kodimizni yozishni boshlaymiz. Hozir shuni keling, uchalasini ham ko'rsatib o'taman. Demak, mana bu birinchi holat, bu inline ulash hisoblanadi skriptni. Mana ichiga kodlarni yozib ketsangiz bo'laveradi, mana shu oralig'da. Bundan tashqari endi keling buni o'chirib qo'yamiz. Mana buni kopiya qila olamiz, kerak bo'ladi bizga. Hop. Demak, buni tushundik. Mana biz oldin masalan o'sha CSSda ham biz style berardik-da, style berib. Shuni ichiga yozib ketadik kodlarimiz. Masalan H1 background aytaylik, background color red deb ketsak, mana bu yerga H1 ni ham yozib qo'yaylik, keling. Hello deb yozib qo'ysak, mana browserimizga o'tadigan bo'lsang, mana bunaqa holatlar kelib chiqardi. Yangilaydigan bo'lsak, mana hello deb orqa fondga berardi. Ya'ni bu CSSni ifodalardi mana shu holatlarda. Hop, xuddi shundoq biz ham scriptni shunday qilib ulab olsak bo'laveradi. Ya'ni hozir buni ulab ko'rsatdim. Endi biz external ulaymiz. External qanday ulanadi? Bu scriptdagi orqali ifodalanadi. Hop, endi bu body tagidan sal yuqorisini yozsangiz ham bo'laveradi. Shu juda ham qulay hisoblanadi. Mana hozir slaytimizga o'tsak, buni yana bitta nimasi bor. Hop. Demak, yozamiz script deymiz. Endi scriptdan keyin source attributini qo'shamiz. Source va keling biz bitta script tipidagi faylni ochgan bo'lishimiz kerak. Aytaylik, hop, masalan app.js deymiz. App.js bo'ldi, buni saqlab qo'yamiz. Endi mana bu yerga o'tib esa app.js ni fabga ochishimiz kerak, bo'lmasa ishlamaydi. App.js mana. Endi biz kodlarimizni, agar sizni kodingiz kam bo'lsa, shu aytganimdek mana bu yerdan skriptingni ochib yozib ketavering. Yoki bo'lmasam bu yerdanmi, body tagini pastdan, buni farqi yo'q. Uni yozib ketsangiz ham bo'laveradi. Ha, nu agar sizni JavaScriptda kod yozadigan ma'lumotlaringiz ko'p bo'lsa, unda alohida papka ocha olib, ya'ni fayl yarata olib, mana app.js ga o'tib bemalol kodingizni yozsangiz bo'ladi. Keling yana yozib ketamiz. Alert masalan. Hop. Alert deydigan bo'lsak, bizda salom deb yozib qo'yamiz. Salom deymiz. Demak, mana endi saqlasak, bu ishlashi kerak browserga yozsak. Qani browserda ishlayapti. Mana ishlayapti, ko'rdingizmi? Salom deb chiqyapti. OK bersak, mana shu bilan to'xtaydi.
Hop, demek kanaka ulaşlardı düşünüm aldık. JavaScript'ni bizde scripting orkali ulaşlardı. Mana bunu o'rgandik. Papkadan indi alohida papka o'tsangiz, yana alohida papkadan olib ketaverasiz, farqi yo'q. Endi men sizlarga hozir alert komponentasini o'rgatib o'tdim. Ya'ni JavaScript'da alertni o'rgatdim. Alert nima edi? Alert eslatma deman yana. Hop, browserimizda eslatma beradi. Ya'ni notification desak ham nima bo'lsa bo'lmaydi. Masalan, siz kanaldan chiqib ketasizmi degan maqsadda foydalanuvchidan so'raydi veb-sayt. Keyin unda OK tugmasini bosguncha u aylantiraveradi. Tushundingiz? Bo'lmasam hozir biz tasklarga o'tamiz, ya'ni siz uchun bu mashqlar. Buni bir takrorlab olishingiz kerak bo'ladi. Xo'p, hozir bitta mashq beraman sizga. Mana. Xo'p, bizda shartimizda nima deyapti? Shunday bir veb-sahifada AIM JavaScript eslatma chiqsin degan maqsadda savol beryapti. Demak, sizni o'ylashingizga 5 sekund vaqt beraman. Demak, mana bu javob bo'ladi. Demak, mana scripting orqali alert AIM JavaScript deb bo'lyapti. Ya'ni u HTMLni ichida kelsin degan maqsadda. Endi ikkinchi mashqimizga o'tamiz. Ikkinchi mashqda biz alohida alert.js deb papka ochib, ya'ni fayl ochib, unda tasvirlansin desa, unda qanaqa bo'ladi? Unda alert.js ni fayliga yoziladi, mana. Xo'p. Demak, mana ula oldik, body tagini ichiga ula olib script tag orqali mana bu yerdan alert.js faylida esa mana bu kodimiz yozib oldik. Demak, mana shunday bajarilar ekan. Ya'ni ikkita usulni o'rgandik biz. External va inline usullari va internal usullarni ham o'rganib oldik. Demak, alert tushunchasiga ega bo'ldik. Keyingi bo'limlarimizga o'tishni boshlaymiz. Bizda code structure. Code structure bu JavaScriptda kod tuzilishi qanaqa bo'ladi? Kod tuzilishi bizda asosan masalan alert hello deb yozamiz-ku. Masalan, men ikkita nuqta, ikkita ya'ni qo'sh tirnoq deydi o'zbek tilida. Qo'sh tirnoq yoki masalan bitta qo'sh tirnoq ishlatsangiz ham bo'laveradi. Uni farqi yo'q. Hozir shuni keling amaliyotda sinab ko'ramiz. Mana app.js degan papka tasdiq qila oldik. Buni endi keling shularda davom etib ketaveramiz. Masalan, hozir men alert salom deb yozdim. Qarang, mana bunda hello alertni salomni ichida uni xohlasangiz bitta qo'sh tirnoqli deb yozsangiz bo'laveradi. Xohlasangiz ikkitalik yozsangiz ham bo'ladi. Uni farqi u xato bo'lmaydi. Ya'ni mana buni ichiga ikkita qo'yib, salom deb yozsangiz ham, masalan, saqlaydigan bo'lsak, mana baribir to'g'ri bo'laveradi. Uni xatoligi yo'q. Keling, endi mana shu alertni ikki marta yozaman. Yana boshqa alertdan qo'shib qo'yaman demoqchiman. Alert. Keling, mayli. Volt deb qo'yamiz endi bu yerga. Nuqta yerga qo'yamiz. Endi saqlaydigan bo'lsak, qarang, bir marta salom chiqdi. Yana OK deb bossak, endi volt chiqyapti, ko'rdingizmi? Demak, komandalar ketma-ket bajarilar ekan bizni JavaScript kodimizda komandalar ketma-ket bajarilar ekan. Buni shunday olib, masalan, yuqoriga qo'yib qo'ysangiz, mana volt yuqoriga qo'yib, salomni pastga qo'yib qo'ysangiz, undan nima qiladi? Yana shu birinchi volt chiqish kerak, keyin salomni chiqish kerak. Demak, JavaScriptda kodlarimiz nima qilar ekan? Komandalarimiz ketma-ket vazifa bajarar ekan. Shu narsani aytib o'tmoqchi edim, ya'ni kod strukturasi shunaqa bo'ladi. Mana ketma-ketlikda xohlasangiz JavaScriptda kodni ketma-ket yozing, xohlasangiz tagma-tag yozing, uni farqi yo'q. Baribir xatolik yuz bermaydi. Bir xil holatlarda bo'laveradi. Bo'lmasam davom etamiz. Keyingisi bizda semiklon, ya'ni nuqta vergul. Nuqta vergul JavaScriptda qo'ymasangiz ham bo'ladi. Ya'ni JavaScriptda nuqta vergul qo'yish shart emas. Buni o'chirib qo'yamiz. Keling. Masalan, alertimizda hop. Masalan, aytaylik hi friend deb qo'yamiz. Hi friend deb qo'ysak, xo'p, endi bunda qarang, semiklon qo'ymayman, ya'ni nuqta vergul qo'ymayman, boya qo'ygandim. Endi saqlasam, bizni kodimiz yana ishlayveradi. Hozir bunda biz tasdiq qilmagan ekanmiz. Keling, endi yangilab olaylik. Mana, hi friend deb chiqyapti. Ko'rdingizmi? Ya'ni o'zgarmas ekan. Keyingi kodlarimiz ham o'zgarmaydi. Uni farqi yo'q. Masalan, buni ichiga yozadigan bo'lsak, hi deb yozib qo'ysak, yana nuqta vergul qo'ymasak, bunda yana biz endi yangilasak, qanaqa holat yuz beradi. Xo'p, bu holatda nuqta vergul qo'ymadik. Keling, buni pastga tushirsak, mana hi friend, hi deb chiqyapti. Ko'rdingizmi? Ya'ni nuqta vergul qo'ymasdan ham JavaScript ishlayveradi bizda. Xo'p, endi keling hisob-kitoblar bilan ham ko'proq ishlaylik. Buni o'chirib qo'yamiz, buni o'rgandik. Endi alert bizda JavaScript shunaqa xususiyati bor, hisob-kitoblarni bemalol qilib biladi. Ya'ni masalan 2 + 3 deb yozsangiz, alertga qanaqa natija chiqadi? Saqlasangiz, mana.
5 chiqyapti, ko'rdingizmi? Ya'ni alert 2 plus 3 haqiqatan 5 ga teng. Mana shu holatlarda bo'ladi. Console.log deb chiqarsiz ham bo'ladi buni. Hali bularni yana bir marta o'tamiz. Bu ekranga chiqarish deyiladi console.log. String deb chiqarsiz ham bo'ladi yoki bo'lmasam keling 5 kara 3 deb 5 kara 6 deb yozadigan bo'lsangiz, ekranga chiqaramiz hozir. Endi bu ekranga chiqmaydi console.log. Buni inspect bo'limiga o'tib, console bo'limidan ko'rsak bo'ladi. Hop. Inspect hozir inspectimiz ochildi mana. Konsolga ko'rsangiz, mana qarang, 30 turibdi. Haqiqatan 5 kara 6 30. Hali bu bilan keyin oxiroqda ishlab hammasini sizlarga o'rgatib o'taman. Xo'p, bo'ldi. Demak, kod strukturasini sizlarga tushuntirdim. Ya'ni kodni mana alert 3 plus hozirsiz, takmata yozib kelsangiz ham bo'laveradi. Buni izi uzilsa ham farqi yo'q. Baribir bizda JavaScript ishlayveradi, ya'ni tushunadi. Qani qayerda u bo'lyapti, qanaqa hodisa yuz beryapti, u tushunadi. Nuqta vergul qo'ymasangiz ham bo'ladi, lekin ba'zi bir dasturchilar, ya'ni mutaxassis dasturchilarimiz maslahat beradi, ya'ni recommendation beradi, nuqta vergul qo'ygan ma'qul baribir. Shunda ham kodingiz aniq ishlaydigan deb o'zingiz qilasiz va bundan tashqari tartibli ham bo'ladi. Shunisi yaxshi. Shuning uchun sizlarga maslahatim nuqta vergul qo'yib ketinglar. Xo'p, demak, kod strukturasini dastlab tushunchalarga ega bo'ldik. Endi JavaScriptda commentlar. O'zi umuman dasturlashda comment nimaga kerak? Comment bizda nima ish qilayotganimiz yoki masalan bu kodimiz nima va vazifani bajarayotganligini anglatadi. Ya'ni JavaScriptda agar bitta chiziqligiga comment oladigan bo'lsangiz, masalan console bizga kerak bo'lsa, yoki masalan console'da biz shunchaki comment yozib ketsak, mana ikkita slash ajratasiz va mana shuni saqlasangiz, hozir browserga o'tsangiz mana qarang, mana mana bu yerda console hech nima chiqmayapti. Yoki bo'lmasa mana keling alertda ham mayli comment yozamiz mana. Alertda comment yozsam alertdan chiqmaydi mana. Ishlamayapti, ko'rdingizmi? Mana yangilasam ham baribir ishlamayapti. Ya'ni bu comment kodni o'qimaydi. Shunchaki bu dasturchi tomonidan kerak bo'ladi. Ya'ni siz boshqa dasturchilarning sizni kodingizni tushunishi uchun siz comment qo'yishga majbur bo'lasiz. Ya'ni faqat o'zingiz tushunishingiz emas, boshqa dasturchilarning tushunishi kerak bo'ladi. Ana shunda juda ham qo'l keladi. Xo'p, buni CSS-larda ham sizlarga batafsil tushuntirgandim CSS texnologiyasida. Keyingisi bu multi inline bo'ladi. Ya'ni hozir bizda biz bitta chiziq uchun ko'rdik-ku. Ko'p marotaba chiziq ko'radigan bo'lsak, slash yulduzcha orqali ifodalanadi. Keling, buni ham ko'ramiz. Xo'p, mana buni slashni o'chirib qo'yaman. Ya'ni buni commentini o'chirib qo'yamiz. Xo'p, o'chirib qo'ydim. Endi keling, mana bu yerga qanaqadir so'zlar yozaylik. Xo'p, masalan aytamiz, bu comment deymiz. This is comment deymizda shuni comment yozamiz mana. Ko'rdingizda? Agarda buni yana siz ko'proq kod yozmoqchi bo'lsangiz, ya'ni ko'proq ma'lumot yozmoqchi bo'lsangiz, buni yulduzcha orqali keyin yana pastga tushib, masalan nimadir yozsangiz, keyin mana bunday qilib yozib bersangiz ham bo'laveradi. Baribir u narsani o'qimaydi mana. Ko'rdingizda? Yuqoridagi alert bilan faqatgina console ishlayapti xolos. Bu hech qanday vazifani bajarmayapti. Shunchaki bu comment, ya'ni siz kodlaringizni ham commentga olib qo'ysangiz bo'lar ekan. Xo'p, mana shu haqida ma'lumot bermoqchi edim. Demak, kod structure'lar bo'ldi, alert qanaqa olishlarni o'rgatdik. Bo'ldi, deb bo'lmasam keyingi bo'limimizga o'tamiz. Keyingisi bizda useTract or useTract string ko'rinishi qanaqa yoziladi? Bu useTract nima vazifani bajaradi? useTract bu kodingizni zamonaviy yo'lda ishlashlikka xizmat qiladi. Ya'ni masalan adashmasam 2009-yilmi? 2009-yilda juda ham bir xatoliklar duch kelgan, ya'ni dasturchilar tomonidan JavaScriptga nisbatan kodlarni to'g'ri ishlamayotganligi haqida ma'lumot berishgan va bundan keyin mana shu useTract klausuli orqali kodlarni tartiblay olishgan, ya'ni buni tushungan. Hozir biz shu useTrackni ham o'rganib ketamiz shu o'rinda. Xo'p, keling yana kodimizga o'tamiz. useTrack qanday yoziladi? Qarang. Keling buni hammasini commentga olib qo'yamiz. Commentga olish uchun Ctrl K'sini bossangiz ham bo'ladi. Shu o'rinda aytib ketyapman. Ctrl K'sini bossangiz, hammasini commentga olib beradi. Xo'p, masalan, yana biz boshqa so'zlar kodimizni yozadigan bo'lsak, qanaqa holatlarda bo'ladi? Mayli. Demak, salom deymiz. Salom deydigan bo'lsak, useTrackni siz oldindan berishingiz ham mumkin, keyin ham berishingiz mumkin. Uni farqi yo'q. Hozir mana ishlatamiz. Mana buniki ishladi. Hozir bu holatda qanaqa bo'ladi kodimiz? Shuni o'rganib ketamiz.
Hop. Şimdi use track o'zi bu ko'p dasturchilar tomonidan ishlatilmaydi, lekin ma'lum bir joylarda hozirgi kunda o'zi umuman ko'p qo'llanilmaydi, lekin bilib ketish juda ham qulay keladi. Ya'ni bu siz ishga kiritganingizda intervyuda kerak bo'ladi aniq. Chunki intervyuda shunaqa savollardan so'rasangiz mumkin bo'ladi. Xo'p, mana use trackni biz oldinga qo'ysangiz ham bo'ladi, kodimizdan keyin ham qo'ysangiz ham bo'ladi, uni farqi yo'q. Keling shuni sinab ko'ramiz. Mana alertdan oldindan qo'ymoqchiman. Xo'p. Use struct. Endi semiklon qo'yib qo'yasiz. Mana. Endi saqlaydigan bo'lsangiz, mana baribir o'sha kodimiz ishlayapti. Unda muammo yo'q mana. Xo'p. Salomda baribir chiqyapti. Ya'ni use struct faqatgina shuni shu vazifani bajarib berar ekan. Xolasiz buni olib, yana past kodingizni pastga qo'yib qo'ysangiz ham bo'laveradi. Unda ham bir xil natija chiqadi, uni farqi yo'q. Shu asosan use trackni vazifasi shu. Ba'zi bir o'sha oldingi yillarda dasturchilar tomonidan browser console inkor qilganligi uchun use track klauzasi ishlatilgan. Xo'p, bu bilan demak slaydimiz tugabdi. Endi ko'proq praktiklarda ishlaymiz. Xo'p, darsimiz yozib olinyapti. Xo'p, davom etamiz. Demak, shu narsalarni o'rgandik. Endi biz qanaqa fayllarni ochishdi, bularni hammasini o'rgandik. Endi bizda hozircha VS Code kerak emas. Keling, mana bu yerga o'tib, console'da ham ishlab ketsangiz bo'laveradi. Masalan, hop, hisob kitob qilib ketsangiz ham bo'ladi. Aytaylik, birga qo'shish kerak bo'lsa, birni deb yozsak, qanaqadir sonlar chiqarib berish mumkin. Hisob kitob, masalan, 5 kira 6. Mana masalan, 5 ni 6 ga bo'l degan maqsadda chiqarish mumkin mana 6 ga. Bu JavaScript o'zi enterni bosmasdan turib, mana srazi hisob kitobni qilib beryapti, ya'ni ko'proq hisob kitobga asoslangan. Oddiy o'sha komandalarni ham bersangiz bo'ladi, masalan alert. Xo'p. Qanaqadir 0 soni bo'ladigan bo'lsa, tevaga qo'yib enter bossangiz, mana 0 ni chiqarib beryapti. Ko'rdingizmi? Demak, bu developer tilda ishlashning asosiy yo'li hisoblanadi. Bugungi darsimizda demak shularni o'rganib chiqdik. Keyingi darslarimizda o'rganganimiz bular variables va data types'larni ko'rib chiqamiz. Unda keyingi darsimizda uchrashguncha YouTube kanalimizda bizni kuzatib boring. Bundan keyingi video darslarimiz bundanda qiziqarli bo'ladigan umiddaman. YouTube kanalimizga obuna bo'lishni unutmang. Xayr, salomat bo'ling.